O'zi. 10 million, 20 million, 30 million, 40 million, 5, bu yana ham 5, 50 million. Assalomu alaykum, tillo go'sht mahsulotlari mijozlari. Bugungi manzilimiz Xumbozor. O'zicha Bendirog'i, Xumbozor deyilgan bu yerda ham. Akam ikkita bo'zagini oldik. Bo'zaklarni ko'rib baho berasizlar. 50 million so'm puliga baraka bo'ldi shu turishi. Aka, xursandmisiz? Alloh olgan sotganga barakasini bersin. Pul ham tushdi. Pul ham tushdi. Uyda Alloh barakasini bersin. Xo'p, bizni kuzatishda davom etinglar. Tillo go'sht mahsulotlarida eng zo'rlari bo'ladi inshaalloh. Sizga rozi bo'ling. Ming marta roziman, siz ham rozi bo'ling. Xo'p. Aka, bo'laman.